assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar hamda shahrimiz mehmonlari xonaobod shahar ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan mutasaddi idoralar va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda jinoyat va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish mahallalarda jamoat joylarida va ko'chalarda fuqarolar xavfsizligini ta'minlash jamiyatimizda huquq tartibotni mustahkamlash borasida doimiy ravishda kechayu kunduz profilaktik tadbirlar olib borilmoqda fuqarolarning har bir murojaatlarini alohida e'tiborga olib jinoyat sodir etgan shaxslarga qonun ustuvorligi va jazo muqarrarligini ta'minlab qonun buzilish holatlariga tezkorlik bilan munosabat bildirib huquqbuzarliklar profilaktikasi jinoyatlarni barvaqt oldini olish borasida huquqni muhofaza qiluvchi organlar va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda ishlar tashkil etildi shahrimizdagi har bir mahalla har bir ko'cha va har bir jamoat joylarida xavfsizlikni va fuqarolarning tinchligini ta'minlash asosiy vazifamiz bo'lib kelmoqda 2023 ming yigirma uchinchi yilda qayd etilgan umumiy jinoyatlar bir yuz tashkil etib 73 uchtasi yoki ellik yetti foizi ichki ishlar organlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida xodimlar tomonidan aniqlangan jinoyatlar tashkil etadi fuqarolarning o'z mulkiga e'tiborsizligi oqibatida sodir etilgan jinoyatlarning o'n beshtasi firibgarlik o'ntasi o'g'irlik hamda ikkitasi bezorlik jinoyatlarini tashkil etgan shuningdek sodir etilgan jinoyatlarning o'ttiz to'qqiztasi yoshlar yigirma to'rttasi ayollar va uchtasi voyaga yetmaganlar tomonidan sodir etilganligi achinarli holdir oila turmush munosabatlari doirasida sodir etilayotgan jinoyat va huquqbuzarliklarga qarshi kurashishda hurmatli hamshaharlarimizdan qo'ni qo'shnilar va qarindoshlarning orasida yuzaga kelayotgan go'yoki arzimasdek tuyulgan nizo va janjallarga befarq bo'lmaslikni so'rab qolardim hurmatli hamshaharlar kelgusida turli jinoyat qurboniga aylanib qolmaslik ayniqsa firibgarlar domiga tushmaslik uchun tanish bilishlar orqali ishga joylashtirishni va'da qilgan shaxslarga xalqaro internet savdo birjalari orqali qisqa muddatlarda pullaringizni ikki barobar ko'paytirib berishni va'da qilgan noma'lum shaxslarga hamda bankdan nomingizga mikroqarz yoki kredit olib kredit pullarini o'z vaqtida to'lanishini va'da qilayotgan shaxslarga ishonmang turli kompyuter o'yinlari virtual sport musobaqalari bo'yicha o'tkaziladigan qimor o'yinlarida ishtirok etmang bank plastik kartangizning raqamini kod yoki parolni birovga bermang uy joy yer va boshqa ko'chmas mulklarni sotib olishga juda ehtiyot bo'ling ushbu mulklarni egasi va tegishli hujjatlar mavjudligiga davlat idoralari orqali aniqlik kiritilgandan so'nggina to'lovni amalga oshiring o'g'irlik jinoyatlaridan jabrlanib qolmaslik uchun yashash xonadoningizni atroflarini devor bilan o'rang xonadoningiz eshik va derazalarini mustahkamligiga e'tibor qarating avtomashinangizni qarovsiz yoxud salonda pul yoki boshqa qimmatbaho buyumlar bilan qoldirmang velosiped va ve shunga o'xshash buyumlaringizni ko'chalar ko'p qavatli uylar va savdo do'konlarining oldiga qarovsiz qoldirmang mahallangizni ko'changizni va xonadoningizni kameralashtirish choralarini ko'rishingizni tavsiya qilamiz oilangiz yaqinlaringiz tanishlaringiz xonadonlarda mavjud kelishmovchiliklar uy joy va boshqa masalalar yuzasidan kelib chiqish ehtimoli bo'lgan tortishuvlar to'g'risida darhol ichki ishlar organlariga xabar qiling avtomashina boshqaruvida respublikamizning amaldagi yo'l harakati qoidalariga rioya eting spirtli ichimliklar iste'mol qilgan holda avtomashinani boshqarmang voyaga yetmagan farzandlaringizni yo'lning qatnov qismidagi yaqin hududlarda qarovsiz qoldirmang belgilanmagan joylarda yo'lning qatnov qismida kesib o'tmang nizoli masalalarni hal qilishni faqatgina huquqni muhofaza qiluvchi organlar va mahalla fuqarolar yig'inlari mas'ullari ishtirokida amalga oshiring hurmatli fuqarolar shahrimizda huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish jinoyatchilikka qarshi kurashish borasida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan uzviy hamkorlik qilib jinoyat sodir etishga tayyorgarlik ko'rayotgan shaxslar to'g'risida har qanday ma'lumotga ega bo'lsangiz zudlik bilan yaqin ichki ishlar organlari yoxud huquq tartibot maskanlariga xabar berishingizni barchamiz hamjihatlikda jinoyat sodir etishga imkon bergan shart sharoitlarni bartaraf qilib g'araz niyatli shaxslarning jinoyat sodir etishlarini oldini olishda yordam bering shunda biz shahrimizni jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirishimiz mumkin sizlarni hamisha ogoh va hushyor bo'lishga chorlab qolamiz